200 ming so'mlik banknota va 1000 so'mlik tanga ko'rinishdagi pul belgilarining chiqarilishi to'g'risida Senat qarori qabul qilindi. Qaror bilan banknot va tanga ko'rinishdagi pul belgilarining namunalari hamda dizaynlari ma'qullangan. Tanganing paydo bo'lishi bugungi kunda muomalada bo'lgan 1000 so'mlik banknotaga ta'sir ko'rsatadimi? Markaziy bank mutaxassisi bu haqida batafsil ma'lumot berdi. Tangamiz ikki xil rangdagi kombinatsiyadan iborat bo'lib, ichki aylana qismi sariq, mis va laton hamda tashqi aylana qismi kumush rangdagi nikel qotishmadan tayyorlangan. Tangamizning diametri 26 mm, qalinligi 1.6 mm, og'irligi 703 g'ni tashkil etadi. Tangamizning oldi qismiga to'xtaladigan bo'lsak, Toshkent shahrida bunyod etilayotgan Islom sivilizatsiyasi markazi binosi tasvirlangan. Tangamizning orqa qismida O'zbekiston Respublikasi gerbi tasvirlangan bo'lib, uning atrofida aylana bo'ylab O'zbekiston Markaziy Banki so'zi yozilgan. Shuni alohida qayd etish kerakki, muomalaga chiqarilayotgan 1000 so'mlik tanga ko'rinishdagi pul belgilari bugungi kunda muomalada bo'lgan 1000 so'mlik banknotlar bilan bir qatorda parallel ravishda muomalada bo'ladi. Ya'ni ular to'lov qobiliyatini yo'qotmaydi. Mutaxassis so'zlariga ko'ra, yangi namunadagi pul belgilari ayni paytda bo'lib turgan boshqa pul belgilari bilan bir qatorda xo'jalik yurituvchi subyektlar hamda aholi tomonidan to'lovlarning barcha turlarida hech qanday cheklovlarsiz qabul qilinishi shart. Demak, 1000 so'mlik tangani 26 dekabrdan boshlab muomalada ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Eslatib o'tamiz, avvalroq Markaziy bank 15 iyuldan 200 ming so'mlik banknot muomalaga chiqarilishi to'g'risida xabar bergan edi, ammo tanga haqida hech qanday ma'lumot berilmagan edi.